Öz-özüden hesap elip duruş. Özüden özü hesap elish, inson o'zidagi diniy ong va mas'uliyat tuyg'usi orqali o'zini tekshirib turish, o'zining yetersizliklarini tuzatish, o'zining mu'minlik vazifasini ado qilish yo'lidagi har qanday to'salg'uni pachaqlab tashlash, o'z yo'lini davomlashtirish deganlikdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq degan: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Yani iman etqanlar, Allah'tan qorqinglar. Her kim özünün kıyamet üçün nemelerni tayyorlaganligiga qarab baqsin. Allah'tan qorqinglar. Chunki Allah qilayotgan ishinglardan to'liq xabardordir. Allama Ibn Qayyim Javzi bu oyat o'z-o'zidan hisob elishga buyurgan oyatdir degan. Allama Ibn Kasir bu oyatning tafsirida mundaq degan: Sizlardan hisob elinishdan burun o'zinglardan hisob elib turinglar. Qiyomat kuni Rabbinglarning huzuriga chiqishinglar uchun yaxshi amallardan qanchalik qilganliginglarga qaranglar. Bilinglarki, Allah Taala barliq amallaringlarni va ahvolinglarni bilib turadi. Uningga hech qanday narsa maxfiy emas. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq degan: Aqlliq odam o'zidan o'zi hisob elib turadigan, oxiratlik uchun amal qiladigan odamdir. Ojiz odam o'zining nafsi xohishiga agishadigan va yaxshi amal qilmay, gunohlarga tavba qilmay turib, Allohdan mag'firat kutadigan odamdir. O'zini tekshirib, xatoliklarni va kamchiliklarini tuzatib, gunohlarga tavba qilib, o'zini isloh qilib turadigan kishilar dunyo va oxiratda o'zini halokatdan va ziyon zahmatdan saqlab qola oladi. O'zining xatoligini tonib, uni tuzitib mangan kishi ko'nglikning bir tugmasini xato etib qo'yib, orqadilla o'zining xato ekanligini bilib, uni tuzitib olgan kishiga o'xshaydi. Mundaq kishilar bu dunyoda o'zidan o'zi hisob elib, o'zini isloh qilib turganlikdan ularning Alloh taolaning oldida hisob berishi oson bo'ladi. Muhammad G'azzali hayotingizni yangilang nomli asrida mundaq deb yozgan: Dunyoda har qanday bir muhim ishning hisoboti bo'ladi. Uning kirimi, chiqimi, foydasi va ziyni hisoblanib turadi. Faqat inson hayoti majhul tarafga xuddi suvdek eqib ketaveradi.